Assalomu alaykum, rahmatulloh, barakat, karim obunachilar. Hammaga kunlar xayrli o'tsin deb, Alloh kutib bersin deb kattadan ovoz kilolarni boshladi. Nech puldan bo'ldi aka? 71 ga bera olasiz. 69? 71 ga bera olasiz. 69 dan zo'r o'tdi. 69 mingdan bo'pti kiloga akalar. Hadi aka. Jonivor. 69 mingdan kiloga bo'lgan. Tapomislar mana joylarimiz tor. 69 dan bo'pti mana. Mana rasa semirib to'magan 69 mingdan mana kiloga bo'lgan. Mana akalar 69 dan bo'lgan mollar. Mana sementallar. Rasa chiqqan ekan, hozir narxlansa-ekan ko'rib boraveramiz. Xudo xolasa mana aka gigantlari chiqqan ekanlar, gigantlari. Ko'ryapsizlarmi, gigantlari. Gigantlar. Chu. Gigantlarni bir narx-navosini so'rab beramiz akalar. Usta aka nech pul deyapsiz ekan buni? 1 million deyapsiz aka. Nech pulga bor savdosi? 70 millionga bor. 70 million maşallah. Mana akalar maşallah deb qo'yasizlar. 100 million deyapti, 70 millionga borib savdosi. Bakkanga otasiga rahmat akalar. Shunaqa zo'rlari chiqqan shahar Xomol bozoriga akalar. Mana bu nima deyapti? Bo'ylarni o'zida taxminan hisob qilib qo'yasizlar. 1 2 3 4 5 6 7 8-shilaka bo'yda turibdi akalar. Shu bo'ylar shu 1.60 70 atroflarda. Bir hozir narxini so'rab qo'yamiz. Mana akalar 65 millionga sotilib tutyapti. Bakkamni otasiga rahmat, joni sog' bo'lsin. Yonida mana ola kichkina o'pollar, mana shu juda katta novvos akalar. Oldi qaranglar. 20 dan bo'lsa ham 180 da atrofida-da, 170 hisoblayapman men. 8 ta shlaka bo'ladi. Yana bak. Nech pul oldi aka bu? O'zim bilmay egasalar. Nech pul deyapsizlar? 40 million. 40 million deyilyapti akalar mana novvosimiz. 40 million. Yag'i mana rasa savdolar ketyapti. Katta novvoslar akalar. Katta novvoslar xudo xolasa ko'p chiqqan akalar, ikki qator narigi yonda. O'rni novvos piyoqlarda ham mana novvoslar. Kilolari shu 62 dan boshlanib 69 gacha bo'lyapti-da. Nech pul deyapsiz ekan usta aka buni? 72 ming deyapti. Kiloga. Nech pul so'rashdi? 68 mingdan so'radi, mana berilmadi. Mana 69. To'g'ri. 69 oldi-da narigilar. Mana akalar 68 mingdan so'rabdi, bermabdi. Realni savdo bo'lganlari 29 million, bo'ylari shu 130 dan pastroq, shu 130 atrofida mana itlari baland. 29 millionga baraka bor. Barakasini bersin. Ya'ni bu kattalardan. Tog'a nech pul deyapsiz ekan buni? 35 million. 35 million deylar, bo'ylari 1.35 atrofida. Nech pulga bordi? Jupi bo'lyapti, 62,5 beryapti. 62,5 beryapti shu kelasiga akalar. Savdolardan chiqdilarmi? 31.250 mingdan bo'lyapti. Buni ham bo'ylari 1.35 atrofida akalar. Omad rasa baqiydigan narsa ekan. Mana sherik akalar. Mana Qullanganmizda. yenilik akalar, bo'ylari shu 1.35 1.40 ga yaqin. Rasa baqiydigan payt kelibdi ama. Nech pul deyapsiz aka buni? 25 kami bor deydi. 25 million kam bor deydilar. Bo'ylari 1.20 dan balandroq. Nech pulga bordi? Har xil berishyapti. Eng baland 21,5 million. 21,5 millionga berilmoqda mana akalar. Hisoblar chiqaraverasiz. Ama 7 yaxshi yem yeb turgan ekan. Ana bu nech pul bo'lyapti ekan? Buni bo'yicha 1.30 ga borib qoladi. Nech pul beryapsiz aka? 23 million 800.
23 milyon 800 ming berilyapti ekan. Mana shuni olsimizga bakma. Ayala mana bunajinda ham gullari chiqqan ekanlar. Kelib tanlab olaverasizlar. Sharixon mol bozorida to'ladi mollar. To'g'ri kelsa, ya'ni mana ularga savdo bo'lyapti menimcha. Kanaliz. Karimjon. Yanga. Ustoga nech pul deyapsizlar buni? Ular ikkoviga 1 million beryapti. Hozir 10 ta savdo bo'lyaptimi? Ha. 41 million. Ikkalasiga? Ha, ikkovi. Do'stim oldingmi? Ha, yo'q, haq bo'lmasi. Akalarimiz joni sog' bo'lsin, mana savdolar qilyapti. Savdolar yurib qolgan ancha. Ikkalasiga mana 41 million pul beryapti ekan. Bo'ylari 125 atrofida. Jonilar sog' bo'lsin. Mana bu yerda savdo bo'lyapti ekan. Ha? Ha. Mana akalar realni bo'layotgan savdo. Nech pul berdingiz qora aka? Nech pul berdingiz? Bunga emas, bunga. Nech pul berdingiz? 24 million 600. Bering aka endi foydalanib olsin. Mana 24 million 600 ming beribdi. Bo'ylari 125 plus atrofida. Yo'q, bunaqa emas. Ha, uni birpas to'g'ri aka, to'g'risida. Ko'ti yengil bo'lsa, mana orqa taraflari 24 million savdo bo'layotgan mol hisoblar chiqarib olaverasizlar deylar. Mana to'qol variantlarida. Nech pul deyapsiz qora aka? 24 million. Nech pulga bor savdo? 21 millionga boribdi akalar mana. Ketlari yaxshi, o'rtoq holda, bo'ylari 120 atrofida. Akalar bizda ham shunaqa to'qol variantidan bor. Xudo xolasa aloqaga chiqsanglar, videosini tashlab qo'yamiz. Akalar, xudo xolasa mollar yaxshi chiqqan. Lekin narxlari ham yaxshi. Sabab mollar kirmay qolganiga narxlar jichcha balandroq baribir oldinga nisbatan. Lekin katta novvoslar ham kiloga ancha yurib qolibdi. O'tgan bozor 65-66 to'ladi, hozir 69 dan sotilyapti, 68 dan so'rab turishibdi akalar. Mana shu mollarimiz mana 24 milliondan kami bor deyilayotgan mollar. Bo'ylari 1.15 plus 1.20 atrofida akalarim. Yo, aytadigan o'z yuzga. Bakmalar akalar. Yo, 50 ga hech kim tashimay qo'ydi. nech pul berdingiz bunga? Yo, bunga emas. Bitta molini uylab olib ketdi, endi u tashini olib ketdi. Nech pul deyapsiz buni? 20 million deyapti. 20 million. Nech pulga bordi? 18 million 200 ming, 18 million beryapti. 18 ming 200 mingga bordi. Bo'ylari 1.15 atrofida akalar, o'zimiz joydari mana. 20 million xayri bor deyapti. Ustaga bu nech pul deyapsiz? 24 million deyapmiz, chekkan. 24 million deyilyapti, bo'ylari 1.20 atrofida, etlari yaxshi novvosimiz. Nech pulga bordi ustaga? 20,5. 20,5 ga mana. 20,5 ga borgan molimiz mana. Nech pul deyapsiz akalar buni? 20 million kami bor deyilyapti mana. Bo'ylari 1.15 plus akalar. Nech pulga bordi? 18 million. 18 million qilyapti ekan. Nomeringizni ayting. 90 624 3317 ga aloqaga chiqaverasiz akalarim mana. Yeb ichishlari yaxshi ekan. Mayli aka. Karimjonuz degan aka. Akalar mana xudo xolasa 19 million xayri bor deyilyapti. Bo'ylari 1.15 atrofida. Aytavering nomeringizni. 90li 387 75 72 aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa shunaqalardan bor deyapti akamiz akalar. Holatlari. Yana savdo bo'layotgan joylar akalar, 1.10 atrofida novvosi. Aka bering. 10 narx bo'ldi. Uni jarima qo'ying, ha? Aka siz biznesi. Kamoldan. Kamoldan aka, zo'r narx qo'ydik aka. Nech pul oldi usta aka? 2,5. Arzon olibdi. Arzon olibdi. Bo'ylari 1 metrdan balandda, 12,5 bo'libdi. Endi o'simi sal pastroqda bularni. Mashinaga Nech puldan deyapkan? Nech puldan deyapsizlar? 20 million kami bor deyilyapti. Ertalabda shu 15,5 bo'libdi. Bo'ylari 1 metrdan plus akalar. Yoshlar qimmat qandaydi?
Jigarlar yoshlari qimmat. Mana mollar. Mollar ko'p, sifati bor ekan-da. Sifati bor ekan. Nech puldan ekan usta aka bular? 13,5 dan mana kami bor deyiladi. Bo'ylari bir atrofida ekan mollar mana akalar 13,5 dan. Endi mana sifatlilari ham bor. Endi bular qanchadan? Qaysini 20 ekan bu? Bosh oqdimi? Mana 20 million kami bor deyilyapti akalar. Endi ko'chat yaxshiroq ekan. Bu ham shu 1.5 atrofidagi novvos akalar. Hammasi shu zotiga qarab, holatiga qarab pul o'lyapti-da. Nech pul deyapsiz aka buni? 25 million. Novvos buni ajimi? Buni ajimi 25 million kam bor deyilyapti mana. Buni ajimi zo'ri. Sigir qolaman deganlarga akalar. Endi akalar, Xudo xolasa efirlarimizni ham boshlaymiz jonli efirlarda. Ko'rib baho beraverasizlar. Joylarimiz ham rasa torda, xafa bo'lmaysizlar, olgandek bo'lmayapmiz. Karvonimizga o'tib obuna bo'lishni unutmanglar jigarlar. Ana Shahrixon mol bozorini sog'inganlar uchun mana bozorda holat akalar, to'lgan bozor. Savdolar ham yurib qoldi. Sababi endi dehqonlarning ham qo'liga pul tushdi-da, pomidor badring pishdi. Valilarda qo'qaylardan sotishyapti. Mayli jigarlar, ishlarga omad tilayman.